Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon. Bugun 2020 yil 14-oktyabr, ya'ni haftaning chorshanba kuni. Bizda Surxondaryoda Termizota degan ziyoratgohimiz bor. To'liq Al-Hakim at-Termiziy ziyoratgoh deydilar. Asl ismlari Muhammad bo'lgan. Shu yerga ziyoratga kelyapman. O'zi bilasizlar, o'zi shu biznes bo'yicha, ishim bo'yicha video qilaman. 99% videomiz shu bo'yicha. Bugun qisqacha kimdir musofirda yuribdi. Bu meni obunachilarim ichida shu musofirda yurgan aka-opalarimiz bor. Surxondaryodan shu ziyoratga, misol uchun, kelmaganlariga, ketganlardan beri ziyoratga kelmagan insonlar bor. Ham boshqa viloyatdagilar bo'lsa ham, menimcha qiziq bo'lsa kerak. Shuni hisobidan video qilishga qaror qildim. Mana Termizotda at-Termiziy al-Hakim at-Termiziy ziyoratgohiga kirib kelish yo'lagi. Bu kishi meni bilishim bo'yicha ko'p ma'lumotim yo'q. Juda katta bir olam ilm egalari bo'lganlar. Bu mana shu ziyoratgohdan naryog'i o'sha Afg'oniston chegara yaqin ziyoratgohning oxiri, ya'ni bu tarafi chegara bilan o'ralgan. Bu ichkarilarda video qilishga harakat qilaman, lekin odam ko'p. To'liq ma'lumot bera olmasam ham qisqacha bo'lsa ham ko'rsatay dedim. Nasib bo'lsa bugun niyat qilganim ziyoratga boramiz deb niyatim bor edi. Kelyapmiz, mana Xudoga shukr. Mana bu darvozalar yangitdan qurildi. Oldin 15 yil, 20 yil oldin bu darvozalar yo'q edi biz ziyoratga kelib yurgan paytimizda. Qal'a hisobida qaytadan qurilgan. Shunaqa ko'rinishi. Bu nima desam bo'ladi. Meni bilishim bo'yicha bu video qiziq bo'lsa kerak. Endi agar kimdir kirib ko'rsa qiziq bo'lsa kerak. Tomosha qilamiz agar kimgadir qiziq bo'lsa. Lekin bu biznes bo'yicha men shuni aytib qo'yay, agar kimgadir qiziq bo'lmasa, shu yerda to'xtatib, asta videodan chiqib ketsa bo'ladi. Mana oldi ko'rinishi. Stankaga ospitakka mashinani qo'yamiz. Bizda do'konchalar bor o'sha. Tasbih, shunga o'xshash narsalar sotiladigan do'konchalar. Shu boshidan oxirigacha do'konlar. Bismillah deb boshlaymiz, xudo xolisa. Qanday yaxshimi zo'r? Zo'rda. Mercedes'dan chiqibdi. Termizotaga kirish yo'liga kelyapmiz.
kirish yo'lagi shu yerda, yani to'xtataman. Sog' bo'lamiz.